Hilton, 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 Hilton. Ushbu Hilton so'zi haqida ko'p eshitgan bo'lsangiz kerak. Hilton o'zi nima? Hilton Worldwide korporatsiyasiga tegishli bo'lgan mehmonxona va kurortlar xalqaro tarmog'i. Kompaniya 1919-yilda Conrad Hilton tomonidan tashkil etilgan. 2017-yilda Hilton Hotels Resorts brendi dunyoning 103 mamlakatida va hududlarida joylashgan 1500 dan ziyod mehmonxonalar hamda dam olish maskanlarini o'z ichiga oladi. Endilikda O'zbekiston ham ana shu mamlakatlarning qatoriga kirdi. Toshkent City hududining 5-lotida 5 yulduzli mehmonxona Hilton brendi ostida qurildi. Ushbu mehmonxona kongress zal va 20 qavatdan iborat. Unda 5 xil toifadagi 250 xona mavjud. Mehmonxona maydoni 49 000 kvadrat metrni o'z ichiga oladi.